Assalomu alaykum. Andijon kabutarlari klubi muxlislari. Ishlama oldiga kelganman. Kaptarlar, kaptarlarga don beryapti. Bitta mana mehr beryapti. Sho'rik. Assalomu alaykum. Sho'rik. Qadrdon. Chorchamasdan. Salomatchiliklar. Bitta mana mehr beryapsiz ekanda. Mana Oybek do'stimizni uyidamiz. O't o'p popdi, yomon qoralar, ha, o't. Ashsha, guldira. Bolalari qani chiqyaptimi o qorani? Yaxshimi? Anaqachi haligi Qudratillodan kelgan. Yaxshi. Hadyaga kelgan. Katta o'p oldimi? Modasi, mana paypaqlar chiqib chiroyli o'p popdi, qoralar, ha? Paypaq endi o'syapti. Paypaq katta. Tumshug'ini rangi ham o'ta chiroyli. Har rang. Shu bolasini bir olib chiqib ketsinmi? Chang bo'lib ketdi sherik. Yo'q-e? Ustimiz ozgina kiyib chiqdim Ha, jumaga. bo'pti. Bo'pti. Xo'p. Bu juvona ham tushibdi-yu, ha? Menga yoqadigan juvona. Tushdi juvona. Mana shu kaptar. Ko'z jiyagi o'ta kuchli kaptar bo'ladi ana shu kaptar. Mana. Bo'ldi, tuxum qo'ydimi uni? Moda tuxum qo'yib yotibdi-ku. Qo'ydimi? O, uni. Ro'paradagi. Ha, tuxum qo'ydi. U zarodoshan bo'ldi. Ha? Zarodosh bo'ldi. Birinchi bolasi uni hozir qishda. Tushdi-yu shu uni bola. Chillar, nima bo'lyapti chil juvonalar? Chil juvonalar chiroyli qilibdi ular. Bitta ko'rib qo'ysa yaxshi bo'lardi. Changitmasin mayapti. Ma, ma. Ma, tepadida don, don. Ondan shu. Bas chillarni ko'rib qo'yaylik. Chil juvonalar. Mana shu o'g'lon malla bilan go'rani bolalar. Voy jonivor. Ha, paypaqlar ham o'ta o'ta chiroyli chiqibdi. Voy jonivor. Moda bo'lsa kerak chili. Dumni rangi ham o'ta chiroyli chiqdi. Paypaqni qarang. Modasi tuxum qo'ygan u oyog'ini qarang, uni juvonani oyog'ini. Go'rani ham rangi chiroyli chiqibdi. Vali opoddasiga o'xshab chiqibdi mana go'ra. Bilasizmi, Toshkentga ketib qolgan. Poddasiga o'xshab chiqibdi, dumi ranglari ham boshqa. Chilla qaranglar. Kaptarlar tulagan sari go'zallashaveradi bu chilla. Go'zal. Voy jonivorlar. Ba, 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 ba. Ketdi. Ba, ba, ba. O ham chilib ketamikin, a, yelkalari gulu. Ha? Yelkalari chiroyli ekan. Kelardi. Mana gul. Qoni tozalandi, ko'rdi, o'rtada malla berdi, go'ra berdi, yana malla berdi, uchinchi chiqardi. Chilpar. Chilpar. Ay jonivor, qanotini to'g'rilab qo'yaylik. Ha, oyog'i chiroyli chiqibdi. Chilli ham oyog'i. O, juvonalar ham chiroyli bo'lib ketyapti ekan, a? Juvonalar deymi, shu katta nardi bolasi. Gap yo'q. Mo'g'ulamchi paypog'i katta ekan, hammasi olariyam, anaqadan kelgan. Nima edi? Mana paytadan kelgan moda. Mana paytadan olib keluvdi. Mana ko'zlari. Chiroyli ko'z, muz ko'z. Biz endi yaqindan ko'rsatamizda, ko'rinsin deymizda, odamni tushunchasini yuqorilashtirish uchun bir sababchi bo'lamizda. Yuqori, masalan, ko'zga tushuncha berilyaptimi? Rosmoni berilish kerakda mana. Ko'zi yaqinlashtirib, uzoqdan u 4 kilometr nariyoqdan ko'zi kuchli demasdan yaqindan olinadi. Tumshug'i kalla, to'g'rimi? Mana bu tarafni ko'zi ham. Mana ko'z. Chiroyli mol. Qoralar qaranglar. Donga tushib qolsa kerak, a qora. Ha, tushadi. Va endi ana ikkitaligi uchun ko'proq ona nari kelib qo'yapti donga. Oqa. Bah, bah, bah. Bah, bah. Bah. Ana shu oqnarni juplab olish kerak ekan, shu qora ko'z chiqqandichi, mana qarang. Mana. O'ta go'zal chiqdi mana shu juvona. Buni hali bundan keyingi partiya qaysi edi? 10 emasmidi? 10 edi. 10 edi. Ukasi. Ha, shu. Oq ko'z chiqdi u. Ha, bu tushunarli. Salomat bo'lasizlar. YouTube'da, Instagram'da, TikTok'da Andijon kabutarlar klubi desanglar biz adresimiz chiqadi. Obuna bo'lib qo'ysanglar, ana shunaqa chiroyli chiroyli kabutarlarni syomka qilib tashlab turamiz, tomosha qilib turasizlar. Xohlasanglar plastik bosib qo'yinglar. Salomat bo'ling.